Dostlar, mana shu joy meni mahallam, mana shu yerda o'sib katta bo'lganmiz. Bizning o'rnimizga mana yangi avlod chiqqan, mana yangi avlod qanaqadir o'yinlar o'ynayapti. Ba'zi payt bolaligimni juda ham sog'inaman. Qishloq hayoti juda ham ajoyib qoyam. Bugun sizlarga qishloq hayoti haqida zo'r video joylashtiraman. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Bolaligim, qayga ketding meni tashlab? Bolalar! Deb qo'yinglar Instagramdagi obunachilarimga. Nimaga deb qo'yinglar? Kelinglar, hamma kesin meni oldimga, hamma kesin. Hamma kesin. Meni oldimga, meni oldimga. Optakamni Instagramdagi obunachilarga salom deymiz. 1 2 3. Ana, Optakamni Instagramiga salom deyinglar. Optakamni Instagramiga salom. 1 2 3 ga. 1 2 3. Optakamni Instagramiga salom. Optakamni 1 2 Optakamni Instagramiga salom. Ketdik. 1 2 3 Optakamni Instagramiga salom. Oxirida deb baqiramiz. Davay, yana bir marta. 1 2 3 Optakamni Instagramiga salom.